bismillahi rohmanir rohiym ib sunanlarini shahida davom etyapmiz bugun uchinchi may ikki ming yigirmanchi yil yetmish oltinchi bob babulya hovuzlar suvlari haqidagi bob hiyadun havzun so'zining ko'pligi hovuzlar degani ya'ni ana yani. yani o'tgan darsda suv masalan ikki bochka bo'lsa bir ikki tomchi najosat tushib ketsa zarar qilmaydi dedikku ho'p endi masalan havuzlarga borib itlar cho'milib yotibdi bovul qilib yotibdi odamlar axlat to'kib yotibdi najosatlar to'kilgan sasib ketgan tabiiyki u havuzlar ikki buchkadan ko'p mana endi ikki buchkadan ko'p deb ishlateamizmi o'shani yo'q biz o'sha ikki buchka miqdorida bo'lgan suvga najosat tushib uni rangi hidi ta'mi o'zgarmasa hech narsa qilmaydi dedik lekin havuzlarga najosat tushsada ha, ikki buchkadan ko'p bo'lsa ham hattoki mana havuzlar basseynlar yuqoridagi sifatlari o'zgarib ketsa suvni u najos bo'lib ketadi hozir shu haqida gapiriladi besh yuz o'n to'qqizinchi hadis abu saidl hudriydan keladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan havuzlar haqida so'ralindi makka bilan madinani o'rtasida yo'llarda hovuzlar bo'lgan yomg'irlar yog'ib masalan suvlar to'da bo'lib qolgan unga yirtqichlar itlar eshaklar hamma narsa kelib yotadiga ya'ni nima bo'lsa kelib suv ichadi cho'miladi ichiga kirib olib har xil narsalar najaslar ya'ni va unda tahorat qilish haqida so'ralingan shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar laha ma ma hamalat fi lana tahurun u hayvonlarga qornida ko'tarib ketgan narsasi bizga esa qolgani toza poklovchi suvdir deganlar ha demak joiz degan itlar cho'milib yotgan suv bo'lsa hami desa ha itlar cho'milib yotgan havuzlar kolmanlar masalan yoki mana shunga o'xshagan mana suv havzalari <pis> suv omborlari bo'lsa ham bashar hozir bu yerda bitta shart aytilyapti keyin mana qolgan sharti keladi keyingi hadisda yuqorida aytilngandek hidi rangi ta'mi o'zgarmagan bo'lishi kerak mana besh yuz yigirmanchi hadis jabiri abdullah anhu anhudan keladi biz bir kulmay oldiga bordik qarasak unda bir eshakni o'ligi yotibdi ekan qarang mana Najosmi? eshak o'zi najos. U harom ya'ni go'shti o'lib yotdi yana u shunda undan tiyildik ya'ni ishlatmadik suvni degan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bordik rasululloh aytdilarki suvni hech narsa najos qilmaydi deganlar keyin biz sug'ordik chanqoqni qondirdik va olib ham keldik ko'tarib deganlar demak ishlatdilar mana endi eshakni olib chiqib tashlanganda qolgan ishlatilavergan albatta bu yerda yuqoridagi shart bilan ko'lmaydeganlardan katta bir suv havzasi bo'lib qolgan bo'lganda endi suvni kattaligi kichkinaligiga ki qarab o'zgaradi masalan kichkinaroq bir bassenga bitta havonni o'ligini otib yuborsangiz sasib ketadi najasga aylanib to'g'rimi demak katta bir havzadek havza gap bo'lganda u shuning uchun ham hanafiy mazhabida abu hanifa rohllohni ishtihodlari işte adashmasam shunaqa gap chiqarilgan yoki ulardan keyingi ulamolar bo'lganda ham bor suvni bir tomonini shopirsang qimirlatib narigi tomoniga to'lqin bormasa degan to'lqin bormasa ana shunda ishlatsang bo'laveradi nima tushsa ham shu suvga deganlar <laughs> nima uchun bu gapni endi qayerdan oldi buni desangiz chunki bu tomonni qimirlatsang narigi tomoniga to'lqini bormayapti degani suv bir tomoniga tushgan najosat narigi tomoniga yetib bormayapti deganida tushunyapsizmi <laughs> siz <Ha>. chunki <Şuna> <laughs> bir tomonni shopiryapsiz masalan qimirlatib narigi tomoniga to'lqin yetib bormayapti degani deyapmiz bu yerga tushgan najosat ham batar nargi tomoniga yetib bormaydi endi to'g'rimi bu hanafiylarda ajoyib bir istihodlardan va shuning uchun ham mana haligi sodda qilib xalq tushunadigan qilib istihod qilganliklari bu yaxshi hanafiy <laughs> mazhabini lekin aslida dalilga qarasak dalilga qarasak bu narsadan ko'ra boshqa narsaga qaytlangan u nima mana besh yuz yigirma birinchi hadisda kelyapti abu umar bohliydan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar suvni hech narsa najas qilmaydi illo uni hidi ta'mi rangiga g'olib bo'lib ketmasa deganlar mana suvni hech <imk> narsa najas qilmaydi eshakni o'ligi yotibdimi itni o'ligi yotibdimi cho'chqani o'ligi yotibdimi bitta odam bovul qilib yotibdimi qisi yo'q najas qilmaydi lekin nima qilsa hidi o'zgarmasa tami o'zgarmasa rangi o'zgarmasa hidi o'zgargani tushunarli masalan sasib yotaman kanalizatsiyalar oqadi qarasanz masalan arab davlatlarida <imk> misrda qarasangiz har kuni kanalizatsia oqadi mana endi qarasangiz sasib yotadi haligi shundoq ko'chalarda yurib bo'lmay qoladi kanalizatsiya toshib ketadi ha endi ikki buchkadan ko'p shu suv to'g'rimi najasmi najas sasib yotibdi chunki qarang aniq boul kelib yotadi najas bo'ladi hedi o'zgarib yotdi rangi ham qarangiz sap sariq bo'lib oqayotgan bo'ladi najas endi tabiiyki hech kim buni ta'mini ko'rmaydi birov ta'mini ko'rsa bilsa kerak ta'mi ham albatta endi u suvni ta'mi kelmaydi undan xuddi shunga o'xshab masalan uyingizda ytdikku bitta hovuzingiz bor tasavvur qiling basseniz ya'ni kuchuk tushib ketdi masalan cho'milib yotibdi undoq kushukni chiqarib yuborasiz qarasangiz suvni mundoq rangi tiniq turibdimi suv sasimadimi yoki bunday ta'mi o'zgarmadimi narigi tomondan borib ichib ko'rsangiz bir hech narsa qilmaydi juda ko'ngliniz bo'lmasa o'sha yerdan bir ikki paqir otib yoring suvni olib tashqariga oqizib yuboring hech narsa qilmaydi ya'ni yoki bavul qilinganda ham xuddi shunday deyapmiz endi xuddi shunga o'xshash quduqlarni ham masalasida bizda hanafiy mazhabida juda qattiq olingan shu narsa bitta quduqqa masalan bir hayvonni o'ligi tushib ketsa nima qilinadi yoki bir bavl qilib uborsa bitta odam yuz faqir olib tashlanadi ba'zilar aytadi qurguncha olib tashlanadi keyin suv to'da bo'lsa boshqa keyin quduqni yuvish kerak deydi yana bir saa olib tashlash kerak uchun deydi quduqni yuvish uchun devorlarini ana shunaqa qilib ikki uch marta quduqni suvini quritib tashlaysan ikki uch marta keyin quduq toza bo'ladi deydi bu juda qattiq og'rilgan narsa shuncha suvni isrof qili nima kerak hadisda aytilganidek de. mana mundoq bir faqir suv olib ko'rdiz suvni hech narsasi o'zgargani yo'qmi <laughs> ichaverasiz uch marta quritib tashlab uni devorlari quritish kerak keyin yana suv kelishi kerak keyin yana quritib tashlash kerak degan narsalar u like dalil yo'q keyingi bob yetmish yettinchi bob endi yuqoridagi sifatlarni bittasi o'zgarishi kifoya shuni bilib oling hammasi o'zgarib ketishi shart emas masalan sasib ketdimi bo'ldi boshqa narsasiga qarab o'tirmaysiz suvni ishlatmaysiz rangi o'zgarib ketganmi bo'ldi ishlatmaysiz uni hidlab uni yoki uni ta'mini totib o'tirmaysiz bitta sifat o'zgarsa shu bilan o'zi suvlik hukmidan chiqdi u ya'ni ana shu uchdan masalan aytdik qarang kompotga sho'rvani suviga tahorat qilib bo'lmaydi nima uchun chunki rangi o'zgarib ketganmi kompotni qarasangiz tami ham o'zgarib ketganmi suv emas su u su, kompot ta'mi bo'lib ketgan hidi ham o'zgarib ketganmi shuning uchun ham unga tahorat qilmayd najasligidan emas uni suvlik hukmidan chiqib ketgan u mana shu uchun unga tahorat qil keyingi bob yetmish yit, yettinchi bab. bab, taom yedirilmagan bolaning bavli haqida kelgan hadislar bobi ya'ni masalan bir bola hali ovqatga kirmagan faqat sut yemadi hukmi besh yuz yigirma ikkinchi hadis luboba bint yani bintul haris aytadilar husayn ibn ali rasulullohni nabiralari rasululloh sallallohu alayhi vassallamni bag'rlarida o'tirgandi men aytdimki ya'ni bag'rlarda o'tirib bavul qilib qo'ydi deyapti deyaptik rasulullohni bag'rlarida shunda yuqoridagi sahobiya luboba bintul haris aytgan kiyimizni bering ya rasululloh va boshqasini kiyib turing yuvib beraman deganlarda de. shunda <laughs> rasululloh <kene geller. gül> aytgan ekanlar o'g'il bolaning bavlidan suv sepib qo'yilinadi xolos qiz bolani bavli yuviladi deganlar ya'ni tabiiyki o'sha sut emgan yoshda bo'lgan husayn kichkinagina bo'lganlar husayn roziyallohu anhu ya'ni hali ovqatga kirmagan bo'lganlar yani, ana shunda o'g'il bolani bavlida shundoq suv sepib qo'yasiz o'sha yerga kifoya bo'ladi qiz bola bo'lsa uni yuvish kerak bavlini nima uchun endi o'g'il bolani bavliga suv seyib qo'yish kifoya bo'lyapti birinchidan u faqat hali sut yemayapti ovqat yeganligi yo'q undan chiqayotgan bavul ham sut o'zi deyarli chunki ovqat yegan yo'q u ovqat yesa agar ovqatdan ajralib chiqayotgan ovqatdan ajralib chiqayotgan narsa u axlatga aylanadi shuning uchun ham endi haqiqiy bavul bo'ladi u ovqat yegandan keyin uni yuvish kerak bo'ladi sut bo'lsa u sutni ichyapti sut chiqyapti to'g'rimi sutni ichyapti sut chiqyapti uni hech yomon joyi yo'q shuning uchun ham uni bavlini aslida ba'zi ulamolar bavul ham degan bavul ham degan chunki agar bavul bo'lsa u uni yuvmasdan toza bo'lmasdi baribir u lug'atda bavul hukmda bavu emas shung uchun ham suv sepib qo'yyaptilar suv sepib qo'yish bilan toza bo'lmaydiku bu narsa to'g'rimi o'zi mantiqan olib qarang bir narsaga shundoq suv sepib qo'ysa toza bo'ladimi yo'q battar ko'payadiku shuning uchun ham o'g'il bolani sut emgan paytdagi bavlini bavulemas degan ma'no aksar ulamolar yoki bavul deganlar ham bavul e, najas najas degan najas degan najas deganlar ham aytganki najas xafif degan yengil najosat degan xuddiki hayvonlar najasiga o'xshaydi hayvonlar go'sht yeyiladigan hayvonlarni najosati uni ham xafif deyiladi najas hukmida emas shunchaki bir tozalik jihatdan yuvib qo'yish kerak lekin najas hukmida emas endi nega qiz bolanikini unaqa qilinmaydi qiz bolanikini sut yemadimi suti immaydimi yuvish bundan qat'iy nazar yoshmi kattami deyilgan uni har xil illatlarni aytgan ba'zi ulamolar aytganki o'g'il bola chunki ko'p ko'tarib yuriladi shu uchun o'g'il bolanikida ko'p bovul qilib qo'yish uchraydi o'g'il bolani ko'p ko'tarib o'g'ilm o'g'lim qilib yuriladi shu endi ko'p ko'tarib yurilganligi uchun shariat ijozat bergan yengillik bergan degan ba'zilar lekin bu gap qiziq gap bu bilan sizlar haligi e, tiriklak qizlarni ko'mganlarni fikrida fikrlamayapsizlarmi o'g'il bolalarni ko'p ko'tarib yurilar ekan shuning uchun ko'p bavul qilib qo'yar ekan yengillik berilyapti ekan qiz bolani ko'p ko'tarib yurmaydi ekan kim aytdi qiz bolani ko'p ko'tarib yurilmaydi deb to'g'rimi aksi emasmi aksincha qiz bolani ko'p masalan sakkiz yoshgacha erkalatib ko'tarib yurasiz to'g'rimi qiz bolani qiz <kız> bolani ko'proq erkitasiz o'g'il bolani ma to'r yoshg kirgandan keyin erkalatingiz ham kelmay qoladi b bema'ni bo'lib ketadi bu gap to'g'ri emas bu illat bo'lolmaydi keyin ko'p ko'tarib yurasan ko'p ko'tarib yurmaysan degan narsa ikkinchidan ikkinchi bir ya'ni illat ba'zilar aytganki yani qiz bolada bavul haroratliroq bo'ladi hidliroq bo'ladi qiz bolani bavli sassiqroq bo'ladi degan o'g'il bolanikidan ana shu uchun ham uni yuvishga buyurilinyapti u bo'lmasam yuvmasang bo'lmaydi sasib yotaveradi u hidlik judayam qiz bolani vi mana shu bir mantiqqa haqiqatga yaqinroq rostdan ham qarasangiz qiz bolani bavli hidliroq bo'ladi o'g'il bolani bavlidan shu uchun ham uni yuvishga buyurilgan qiz bolani bavlini besh yuz yigirma uchinchi hadis aysha roziyallohu anhu aytadilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldariga bir bola olib kelindi o'g'il bolacha ya'ni rasulullohga bavul qilib qo'ydi ustidan suvni quyib ubordilar yuvmadilar Ma? quyib yuborish bilan ham asli yuvilib qolmaydi aksincha shundoq tushib ketadi tasavvur qiling mana kiyimni ustidan shundoq suvni sepib yubordingiz hech yuvilmaydi kiyim o'ziga biz bir qismini suvni shimib oladida qolgan qismi tushib ketadi hech yuvilmaydi yuvmadilar deyapti yuvish nima degani yuvish masalan yechib olib siqib ishqalab uni g'ijimlab boshqa qilib mana shu yuvish degani unaqa qilib yuvmadilar ya'ni yu 524-hadis Ummu to'rtinchi bint umuqays keladi men bir bolamni olib rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga kirdim ovqat yemagan bolamidi deyapti mana qarang ovqatga kirmagan hali ha, rasulullohga bavl qilib qo'ydi ustiga suv chaqirdilarda sepi yubordlar mana bavga sepdilar ya'ni o'sha bavl teggan joyga bu ham yuvish emas sepish deyilyapti rossha degani sepisha yani. besh 525 520 520 hadis a roziyallohu anhudan keladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uh, yosh bolani bavli haqida aytdilar emiziklik bolani o'g'il bolaning bavli bo'lsa suv sepilinadi qiz bolanikidan yuviladi deganlar endi shunda abu hasan ibn salama aytadilar roviy u kishi ahmad ibn muso rivoyat qilib u kishiga abul yamon al misriy aytgan ekanlar abu yamonl misriy imom shofiydan shu hadis haqida so'ragan ekanlar o'g'il bolani bavliga suv sepib qo'yilnadi qiz bolani bavlidan yuviladi degan hadis haqida nimaga bunaqa imom shofiydan so'rayapti ikkita suv ham bittaku aslida ikkita suv ham bittaku degan ikkalasi ham bavulku demoqchi shunda imom shofiy aytgan ekan chunki o'g'il bolaning bavli suv va loydan qiz bolaning bavli bo'lsa go'sht va qondan degan ekan imom shofiy yuqoridagi abul yamoni misriga aytdi shunda menga aytdi imom shofiy deydi tushundingmi dedi yoki bo'lmasam laqinta oldingmi degan ya'ni menga yetib bordimi deganda hikmat shunda men yo'q tushunmayapman nima deganingiz bu degan ya'ni o'g'il bolani bavli suv va loydan qiz bolani bavli go'sht va qondan nima degani bu tushunmadim baribir degan shunda imom shofiy aytgan ekan alloh taolo odam alayhissalomni yaratgan nimadan yaralgan odam alayhissalom odam alayhissalom ya'ni o'g'il erkak kishi mana suv va loydan yaralganmi odam alayhissalom suv va loydan yaralganlar tuproqdan ya'ni ho'p havo nimadan yaralgan havo tuproqdan yaralmagan ayollar tuproqdan yaralmagan shuni bilb olaylik mana ayollar tuproqdan yaralmagan ayollar nimadan yaralgan kalta qovurg'adan yaralgan havo odam alayhissalomni qovurg'asidan bu go'sht bilan qonmi qovurg'a go'sht bilan qon ko'ryapsizmi farqini bu daqiq bir istebod imom shofiydan ha nimaga o'g'il bola bilan qiz bolani farqi bor desang chunki ularni o'zi yaralishida farqi borda erkak odam o'g'il bola ya'ni odam alayhissalom tuproqdan loydan va suvdan yaralganlar ho'p ayol kishi bo'lsa qondan va go'shtdan yaralgan ana shu uchun ham bugungi kunda erkak bilan ayolni teng qilaman deayotgan odamlar va bularni o'zi yaratilish hikmatini ham mana shu tushunmayotgan odamlar bular yaratilish hikmati boshqa boshqa qanaqa qiliblani teng qilasizlar ya'ni yoki aytyapmizku <laughs> e, masalan <laughs> erkaklar qizig'i hayotda mana oilada qarang <laughs> xotinini o'zidek fikr qilishini istaydi qiziq <laughs> ana shu şu, shunaqa fikr qilmaguncha urishaveradi xotini bilan ey odam u ayol u qanaqa qilib senaaqa fikr qilish kerak yo'q ba'zi odamlar ana shuni <laughs> istaydi men aytgandek bo'lishi kerak ey sen erkaksan sen sen loydan yaralgansan tuproqdan suvdan anavi ayol u u ayolcha fikrlaydi u u chunki qovurg'adan yaralgan suyakdan qondan yaralgan qanaqa qilib sen senday fikrlashni istaysan uni sen yo'q sen aytgandeay bo'lishi kerak na men aytganday bo'lih keeb turaveradi ayollar ham shuni tushunmaydi eri u fikrlagandek fikrlashni istaydi unday fikrlamaydi hech qachon masalan ayollar shu uchun ham qarasangiz hissiyotchan hamma narsani hissiyot bilan hal qilishga harakat qiladi erkak odam hech qachon unaqa qilib fikrlamaydi hissiyot bilan qaror qabul qilmaydi hissiyot bilan fikrlamaydi sen qovurg'adansan suyakdan go'shtdan qondan yaratilgansan hech qachon tuproq sendaqa fikr qilmaydi buni tushunish kerak er xotin hayotda ya'ni shuning uchun ham deyapti imom shofiy aytyapti qarang mana o'g'il bolani bovli nimadan kelib chiqqan ekan oxir oqibat suv va qon loydan kelib chiqqan suv va loydan kelib chiqqan deyaptilar qiz bolani bavli bo'lsa nimadan kelib chiqqan bo'lyapti go'sht va qondan kelib chiqqan bo'lyapti shuning uchun ham u yuvilyapti narigisi yuvilmayapti yana menga shofiy aytdi keyin tushundingmi dedi men dedi. ha dedim menga aytdiki naa dedi alloh senga foydali qilsin tushungan bo'lsang dedi endi qarang mana ermey tushuntirib bergan imom shofiyni shogirdiga farqi xullas imom shofiy ham buni asli yaratilish xilqatga qaytaryaptilar bugungi kunda ham mana buni o'zi aslida -ta qaralsa tabobatda ham isbotlangan qiz bolani bovli infeksiyaga boy bo'ladi o'g'il bolani bovlidan shuning uchun ham qarasangiz mana ayollarda ko'pincha o'sha ayollar kasalliklari ko'p kelib chiqadi o'sha bovldan kelib chiqadi ayollar kasalliklari yani bovl yo'li bilan yani, bachadon yo'li yaqin bo'lganligi uchun shu bavldan ko'p shunaqa kasalliklar kelib chiqadi erkaklar masalan bavl sababdan ko'p ayollarchalik og'rimaydi ayollar qachon bo'lsa shu ichki kasalliklar bilan og'rib yuradi to'g'rimi erkaklar unaqa og'rimaydi ko'p jinsiy kasalliklar erkaklar shikoyat qilmaydi ayollar ko'pincha shunaqa kasalliklardan shikoyat qiladi mana bu ham o'sha ayollarni bavli infeksiyaga ko'proq boy ekanligidan shuning uchun ham unikini yuvishga buyurilyapti o'g'il bolaniki bo'lsa yo'q oxir oqibat balog'at ketgandan keyin hammaniki yuviladi shuni biyik <laughs> balog'atga yetgandan keyin ke, e, uzr balo'atga yetgandan keyin ovqat yegandan keyin ovqat yegandan keyin ovqat yegandan keyin ke. ke. hammaniki yuviladi bu gaplar o'sha sut yemaydigan davrga xos endi kimdir aytadi hozirgi zamonni sun'iy sutlarichi o'sha ovqat yeganga kiradimi desa ovqat yeganga kiradi u sun'iy sutlar borku mana ona, ona suti odam o'zidan sut kelmasa yoki bolani qorni to'ymasa sun'iy sut beriladi bolaga ana shu sun'iy sutlar ham ovqat u uni yegan o'g'il bolani bavli ham najas bo'ladi haqiqiy ovqat yeydi hisobida u besh yuz yigirma oltinchi hadis abuabu sam aytadilar men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xizmatkorlari edim rasulullohga hasan yoki husaynni olib kelindi ko'ksilariga bavl qilib qo'ydi yuvmoqchi bo'lgandilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam suv sepib qo'y dedilar chunki qiz <laughs> bolaning bavli yuviladi o'g'il bolaning bavli yuvilmaydi suv sepilinadi deganlar mana suv sepilinadi dedilar endi tabiiyki badanga ham o'tgan bo'ladi to'g'rimi demak badanni ham yuvishga hojati yo'q degani suv sepib qo'yasiz bo'ldi besh yuz yigirma yettinchi hadis uks yoki kurs aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar

bolachalar bavul qilib qo'yadi qanaqa qilib tozalanadi o'shani gilam bo'lsa u kiyimni tozalash hukmida kiyimni yuvgandek yuvish kerak gilamni ba'zia odamlarni bir qiziq qiliqlari bor masalan gilamlarga masjidlarda uylarda bolalar bavul qilib qo'ysa bir stakan suv bilan bir salfetkani olib keladida stakanda suvni quyib ishqalab ishqalab qo'yadi o'shani shu bilan toza bo'ldi u deydi u najasni ko'paytirdi qanaqa qilib toza bo'ladi u bir tomchi bavulni bir stakan qildi u u bilan toza bo'lmaydi nima qilish kerak desa gilam bo'lsa masalan olib chiqib yuvish qiyin bo'lsa tagiga tog'ra qo'yib yuvish kerak tagiga tog'ora qo'yadida o'sha bavul qilgan joyini ustidan suv quyib ishqalab ishqalab tagidan oqirib yaxshilab bir to'rt besh marta shunaqa qilib yuvadi biz eng yengilini aytyapmiz masalan hanafiy mazhabida o'shanaqa gilamni kamida bir kun ariqqa oqizib qo'yish kerak degan tasavvur qilyapsizmi ariqqa oqizib qo'yish kerak degan yoki bo'lmasam uni o'sha haligi mag'zuvasi chiqmaydigan darajada yuvish kerak degan arg'i yo'q bo'lsa masalan gilamni sovunlaysizda yuvaverasiz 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 oxiri mag'zuva chiqmay qoladiyu ana shu mag'zavasi chiqmaydigan darajada yuvish kerak degan chunki gilam o'ziga shimib oladi bovulni u bir stakan suvni quyib yuborganingiz bilan toza bo'lib qolmaydi u biz shuning uchun eng yengilini aytyapmiz fuqarolarni gaplaridan olib bu ham o'zimizcha aytganimiz yo'q tagiga toora qo'yasizda o'shani ustidan keyin uch to'rt marta suv qo'yib tagidan oqib tushadigan qilib yuvasiz u ishqilib aks holda masalan kimdir aytadida ha ustiga joy namoz tashlab o'qiyversak bo'lmaydimi namoz deydi namozga hech narsa qilmaydi ustiga joy namoz tashlab namoz o'qiverasiz tahorat qilib chiqasiz oyog'ingiz nam bo'ladi bosasiz o'sha yerda najas bo'ladi oyog'ingiz keyin yoki bir boshqa suv to'kilib ketadi boshqa bo'ladi bosasiz hamma yoqqa najas qilib yurasiz keyin gilamni ya'ni yerda endi yengil yer o'ziga chunki shimmaydi shimgan taqdirda ham ustiga buni suv quyib yuborsa suvni ham shimib ketadi najasni ham shimib ketadi unga qo'shib <yorki> e kafil bo'lsa o'ziga umuman shimmaydi shundoq artib olish bilan ham tozalab uni e, yuvsa bo'ladi ya'ni besh yuz yigirma sakkizinchi hadis anas roziyallohu anhudan keladi bir arobiy masjidga bavul qildi ba'zi odamlar sakrab turdi uni oldiga uramiz deganda bor ui shunda rasululloh sallallohu alayhi tuzrimu. uni bezovta qilmaylar dedilar chunki qiladiganini qilib bo'lganda u hozir endi masalan bir piyola bavul qildi nima bir ko'sa bovul qildi nima Endi bo'ganida ham qilindiku to'g'rimi endi bo'ldi qo'ynglar endi deganlar. aksincha hozir borsangiz u battar qiladi hamma yoqqa sachratadi endi qochib qo'rqadida qochadida odam hamma uni quvlayotganini ko'rsa o'zini ustini najas qiladi badanini najas qiladi bosib uni hamma yoqda battar najas qiladi mana ana bu bitta qoida olingan shariatda ikkita zarar jamlanib qolsa kichkinasini qilinadi iloji yo'q qavai darsida aytdikku buni to'g'rimi misollari bilan hozir ikkita zarar bor qarang shuni quvlasak to'xtataylik baul qilishdan deb to'xtatarmiz lekin battar qiladi qo'yib qo'ysak ham zarar to'g'rimi lekin kichikroq zarar qaysini qilyapti qo'yib qo'yinglar deyaptilar rasululloh mana kichikrog'ini qilinglar deyaptilar ikkita zarar tursa oldimizda iloji yo'q kichikrog'ini qilishimiz kerak agar ikkalasidan ham qutulishni imkoni yo'q bo'lsa so'ngra bir paqir chaqirdilar bir paqir suv ustiga quyib yubordilar demak mana bir paqir suv bilan bitta kap katta erkakni bavli oxirigacha qilgan bavli shu joyini ham unutmang oxirigacha qilgan qo'yinglar dedilar chunki oxirigacha qilgan bavli yuvorildi mana yer demak o'sha bavlni shimib ketganda u tuproq bo'lgan yer machitda gilam bo'lmagan unda ustida tashalingan bir paqir suv bilan o'sha yanada tuproqqa olib ketganda yanada ichrog'iga shimib ketgan tuproq uni ya'ni va ustki qatlami yuvilib ichiga kirib ketgan demak yerni tozalash hukmi mana shunaqa ya'ni uni ichki qatlamiga singdirib singdiribyborilish bilan tozalanadi hozirgi kunda mana kafillar shunga o'xshagan nrsalar ham xuddi shunday deyapti mana bir paqir suv quyib uni itarib itarib yuborasiz bir joyga chiqarib yuborasiz bo'ldi shu bilan toza bo'ldi u keyingi hadis besh yuz yigirma to'qqizinchi hadis abu harr roziyallohu anhudan keladi bir arobiy masjidga kirdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'tirganedilar dedi ollohim meni va muhammad sallallohu alayhi vasallamnigini mag'firat qilgin biz bilan boshqa birovni mag'firat qilmagin dedi endi arobiylar johil bo'lganda mana aslida nima zarari bor boshqa birovni mag'firat qilsa olloh johillikda endi bu narsa shuning uchun ham haligi oyatni o'qidikarobiy eng qattiq kofir munofiq olloh rasuliga nozil qilgan hukmlarni bilmaydigan shunaqangi johillar bo'lgan endi bu arobiyni gapirishga hamma usta bugun he ha, shunchalik ham saviyasiz bo'lganmi deb hamma gapirishga usta buni lekin qizig'i aytyapmizku shu odamdan battar ishlarni qiladi hozir odamlar masalan qarang mushtahidlik tugagan degan odamlar ana shu arobiydan farqi yo'q uni borliqda to'rtta mushtahid bo'lgan ekan rasulullohdan keyin yani. abu hanifa molik shofiy imom ahmad bas bo'ldi boshqa mustahid yo'q ekan ibn qoyum desangiz mushtahid emas deydi ibn taymya desangiz mushtahid emas deydi hozirgi zamonni qo'yaverasiz end hozirg amonda qirilib ketgan dinozavrlarga o'xshab mushtahidlar osmondan meteorit tushganmi deysiz denozavrlar qirilib ketganga o'xshab meteoritlar haligi tushib nimalarni qirib yuborgan mushtahidlarni yo'q deydi hozirgi zamonda umuman bo'lishi mumkin emas mushtahid bo'lolmaysand eshigini yopib qo'ygan umid yo'q sizna haligi orzu qilgani ham qo'ymaydi mushtahid bo'lishlikni yo'q deydi bo'lolmaysan baribir deydi to'rtta bo'lgan mushtahid deydi ana shu gapni gapirayotgan odamlar deyapman qarang man mana arobiydan nima farqi bor saviyasizligi tor olishi miyasi qisib qolganligi shu arobiydan battar a chunki mushtahidlik ham bir ollohni rahmati to'g'rimi a bu odamlar hozir to'rtta mushtahid bo'lgan boshqasi bo'lmaydi deyotgan odamlar to'rtta mazhab bo'lgan boshqasi bo'lmaydi deyotgan odamlar xuddi mana shu gapni aytgan odamlarni o'zi olloh marham abu shafiiyan va va ahmada tarham ma'ahum ahadan degandan farqi yo'q allohim abu hanifa molik shofiy ahmadni rahm qilgin ularni mushtahid qilgansan boshqani rahm qilmagin mushtahid qilma boshqani degandan farqi yo'q bu gapni mushtahidlik eshigini yopishlikni u siz bizni qo'ying yoki hozirgi zamondagi boshqalarni qo'ying aytyapmanku ibn qoyim desa ibn qoyimni ham mushtahid emas deydi ibn taymiya desangiz ibn tayyani ham mushtahid emas deydi hech kimn mustahid ema to'rta mushtahid bo'lgan aslida ulamolar aytgan abu hanifa rohmullohni qarang mana qarangda qiziq joyi ikkita shogirdlari uchta shogirdlari asosan mana imom yusuf imom muhammad va zufar uchalalari tinimsiz abu hanifaga raddiya bildirgan hanafiy mazhab kitoblarini o'qing abu yusufni gapi bunaqa deydi abu hanifani gapi bunaqa imom muhammadni gapi bunaqa zufarni gapi bunaqa deydi masalan tinimsiz raddiya bildirgan endi sizga savol agar shu uchala shogirdlar mushtahid bo'lmasa qaysi yuz bilan mushtahid ustoziga raddiya bildira oladi ko'ryapsizmi ha endi aytadi mushtahid mutlaq bo'lmagan deydi u joyini qayerdan olding sen mutlaq gan joyini ho'p bo'lmabdi ham mayli nima endi bo'lishi mumkin emasmi aksincha hamma sohada ular fikr bildira olgani abu hanifa hania shogirdlari ular mushtahid mutlaq bo'lganligiga dalil garchi mutasidlar tan olmasa ham ha endi abu hanifa bo'lsalar shogirdlari bo'lsa u kishini nimaga keyin boshqalar bo'lishi mumkin emas nimaga bu eshikni yopasan arubiyga o'xshab huni uchunhm aytyapmiz o'zicha arobiyni gapiradi o'zi aslida shu arobiyga o'xshaydi miyasi qisib degan arobiy undan yaxshiroq ham bu mushtahidlik eshigini yopmagan u har qalay payg'ambarimiz sallou alayhi vasallam kulganlar shunda nimaga kulganlar endi bu odamni gapi qiziq bo'ldi ya'ni hech kim bizga qo'shib rahm qilma degan rahmatni ollohni rahmatini to'raytirib qo'ydi xuddi shunga o'xshaydi hozirgi kunda yana mana xilofat qaytmaydi deyotganlar odamlar hozir qonun qo'yib olgan xilofat o'tib ketgan oltinchi asrda deydi ikki guruhga bo'linadi keyin bunday deydiganlar bir guruh aytadiki umuman bo'lmaydi endi bo'ldi deydi bir guruh aytadiki shu bilan endi mahdiy chiqsa bo'ladi deydi kim aytdi ehtimol hali mahdiy chiqmasa ungacha ham bo'lar to'g'rimi mana qarang umar ibn abdulazizni abduazizni odamlar mahdiy deb o'ylagan ha lekin, lekin umar ibn abdulazizni shu xulofoy roshinlar beshinchisi halifaligidan keyin qancha halifalar o'tib ketdi qarang abbosiylar o'tdi umaviylar o'tdi usmoniylar o'tdi qancha sultonlar xalifalar o'tdi nimaga endi yana hali chiqishi mumkin emas ehtimol hali ham chiqar badiy zamonigacha ham halifalik bo'lar hali bo'lmasa ham keyin bo'lar nima bo'lganda ham bu ham bir ollohni rahmatimi allohni rahmatini toraytirilmaydi shunda sunda raululloh sallalohu alayhivasallam aytganlar si sen keng zotni yoki keng narsani toraytirib qo'ydingku deganlar ya'ni ollohni rahmati keng olloh aytdiku arshga o'zini rahmon ismi bilan ko'tarildi eng keng sifati degani bu olloh taoloni chunki arsh nima edi arsh tagida kichkinagina kursi kursini tagida yetti qavat osmon koinot kichkinagina uni ichida kichkinagina bo'lib qolgan yer uni ichida kichkinagina inson <laughs> ana yani shuncha keng bepoyon borliq olamni olloh qaysi ismi bilan ularni ustida turibdi olloh rahmon ismi bilan ularni ustida turibdi demak <laughs> ana yani shuncha rahmatga ikraimizdan boshqa sig'may qolamizmi deyaptilarda rasululloh haligi ashni ko'tarib turgan farishtalarni duosini aytdikku g'ofur surasida robbana deb duo qiladi ey robbimiz sen hamma narsani rahmating bilan ilming bilan qamrab turibsan ollohni ilmi qanday keng bo'lsa shuni biling rahmati ham ana shunday keng ilmi qanday keng bo'lsa rahmati ana shunday keng shuning uchun ikki sifatni birga zikr qilyapti mana arch ko'tarib turgan farishtalar ham xullas mana shuncha keng rahmatni sen toraytirib qo'ydingku deganlar ikkalamizigini rahm qil boshqa hech kimni rahm qilma deb lekin endi bu arobiyni tushunganlar rasululloh salllohu alayhi vasallam endi bu saviyasi shunaqa buni mana johil <laughs> dashtda katta bo'lgan boshqa hech narsani tushunmagan hozirgilarga uzr yo'q qo'lida shuncha ilm turibdi kitob bor qo'lida davlatlar ularga o'qi deb turib vakolat berib qo'ygan hech kim uyingdan kitob chiqdi deb qamamaydi uni mullalarni mana qarang miyasi qisib qolgan ana shu o'qimaydi ilm olmaydi saviyasini kengaytirmaydi masjidiga hanafiy mazhabidan boshqa odam sig'maydi qarang ey odam shunday degisi keladi unga borib ham sen ey sen keng zotni toraytirib qo'ydingku yozib qo'yibdi mashidni ustiga hanafiydan boshqa odam kirishi mumkin emas deb ey rahmat alhamdulillah deysizda shu senga qolmagan shu dinni ishi jannatga ham hanafiydan boshqasi kirmaydi deding agar senga qolsa chunki masjidga kirmaydi deganingdan keyin jannat seni qo'lingda bo'lsa dirding unda ham tan olmasang ham axir ah, bu ollohni rahmatini toraytirib qo'yish emasmi rahmat ollohni uyi ollohni rahmati bor joy evet. nimaga yerga hanafiydan boshqaga kirish mumkin emas hanafiydan boshqa odam yoki kirib boshqacha namoz o'qishi mumkin emas shu gapni aynan arabiyga kulganlar rasululloh lekin bunga kulmaymiz biz ya'ni xursand bo'lmaymiz bu haligi arobiyni tushunganidan kulganlarda rasululloh chunki bechora u tushunmaydi u johil u lekin nodonlar jahli murakkab bularniki deyapmiz arobiydek emas bular arobiyni o'qishni bilmagan yozishni bilmagan buni qo'lida imkoniyati bor <laughs> bir bir Asli, geyi, ukhsayım, ukhigen, di, Asli, mana bir dars bersa orqasiga bir javon kitobni qo'yib olib dars beradi aslida birontasini o'qib chiqmagan shular o'qib chiqsa chunki bunaqa demasdi u yoki o'qisa ham kalla boshqa joyda o'qigan tushunmagan nima deyapti u kitoblarni ichida aslida mana shug uchun ham bunaqa odamlarga bu uh, uzr bo'lmaydi ollohni rahmatini to'laytirib qo'ygan so'ngra ketdi u odam arobiy bordida masjidni bir chekkasiga o'tdida bavl qila boshladi yani endi shu joyini ham qarang nimaga o'zi bu odam mana kelib faqat menigina muhammad alayhissalomnigina rahm qil degan boshqani biz bilan rahm qilma degan nima ya'ni bu odamni undadi bunaqa qilishligiga bu bechora johilligi uchun ko'p odamlardan dashnom eshitgan bu ko'p odamlardan dashnom eshitgan hozir mana bavul qilganda shu uchun ham borib urmoqchi bo'ldiyu sahobalari ana shu uchun u <laughs> odamlarga o'chakishgan rasulullohdan esa dashnom emas kulib rasululloh unga mana johilligini inobatga olib <laughs> tushuntirganlar ana shu uchun rasulullohdan bu yaxshilik ko'rgani uchun mayli <laughs> men bilan rasululloh jannatga kirsinlar deganda de, e, biz bilan boshqa hech kim kirmasin degan odamlarni yomon ko'rib qolganda johilligi <laughs> uchun ya'ni odamlar unga qo'pollik qilganligi uchun so'ngra xullas masjidni bir chekkasiga bordida fashaja yabul fashaja degani oyog'ini yerib bavuqa boshladi de oyog'ini yirib bv boshladi arobiy tushungandan keyin aytgan ekan ya'ni keyin yuqoridagi qissa sodir bo'lganda sahobalar urmoqchi bo'lgan borib to'xtatmoqchi bo'lgan asullohi qo'yinglar deganlar oxirigi keyin bir baqir suvni chaqirib ustidan qo'yib yuborganlar oxiri keyin aytganlar o'sha arobiy keyin aytgan ekan ya'ni bi abi va ummi degan yani, yani. faqoma ilayya bi abi va ummi rasulullohni aytyapti <manyal noise> arobiy ota onam fido bo'lsin u kishiga <manyal noise> meni oldimga turib keldilar <manyal noise> meni urushmadilar so'kmadilar degan bir og'iz tushuntirib qo'ydilar mana qarang ota onam fido bo'lsin deb gapirib yuoryapti muomalani ahamiyatini qarangda mana muomalani ahamiyatini yaxshilikcha rasululloh kulib bir paqir bavuli yani. yani işte, bir paqir suvni bavlini ustidan quyib yuborib keyin yaxshi bunday tushuntirib qo'yaptila bir og'iz xursand xursand bo'lib gapiryapti ota onam fido bo'lsin u kishiga menga dashnom ham bermadilar meni so'kmadilar ham aytdilarki bu masjid unga bavul qilinmaydi dedilar masjid bavul qilinadigan joy emas bu ollohni zikri uchun namoz uchun qurilgan deb tushuntirib qo'ydilar so'nga bir paqir suv chaqirdilarda ustiga ba quyb yubordilar endi shunda qarang mana o'sha muomalani va vaziyatni isloh qilib tushuntirishlikni ahamiyatini odamlar hozir tushunmayapti deydi bu odamga osmondan kelib gapirganizdan keyin tushunmaydida misol tarzida aytaman bitta odam masalan noto'g'ri yo'lga kirib qolgan borib olib uni oldiga siz ey kim qo'yibdi sizga bunaqa gaplarni gapirishni deb osmondan kelaversangiz gapizni olmaydi misol uchun aytamanda ibrat bo'lish uchun ya'ni bundan o'sha ikki yil uch yil avval yani ko'p narsalarni xato qilganimizni tan oldik mana chiqdik aytdik odamlarga bir odam kelyaptida ahli ilmlardan bir kishi yani. bu ahli ilmlardan bir odam menga aytyapti sizga kim qo'yibdi deydi katta katta jihod haqida unaqa masalalar haqida gapirishga deyapti yigirma yildan beri men o'qib yuribman bu masalalarni gapirganim yo'q deyapti uslubni ko'ryapsizmi osmondan kelib nechta kitob o'qigansiz o'zi deyapti ha falon falon kitobni o'qiganmiz hech narsa emas bu deyapti hech narsa o'qimabsiz ani odam nafsoniyatiga tegadimi bu narsa ilmli odam lekin kelish uslubini qarangda har qanday odam nafsoniyatiga tegadi bu ya'ni siz shuncha yil qilgan ishingizni hech narsa qilmabsan deb tashlashlik sizni yuzingizga qarab odam nafsoniyatiga tegadi bu narsa sizdan gapingizni olmaydi qizig'i keyin oradan bir ikki oy o'tdi uch oy o'tdi bir odam chiqdi yoshi katta bir kishi bir mujohid birodar eshitsalar ehtimol o'zlari ham shu narsani eslasalar kerak shu narsani chiqdida odamga o'xshab bunday tanishib salom alik qilib gaplashib tushuntirdi shundoq 'shu odamni gapiga kirdik u ilmli odam emas u kishi o'zi faqat shu hu ko'pni ko'rgan bir tajribali mujohid odam shundoq ha to'g'ri rostdan dedikda tan oldik to'g'ri aytibsiz dedik de, ture, ture, ture ko'ryapsizmi <laughs> bu narsani ta'siri borda bu odamga bunday osmondan kelib sen kim bo'libsan deb gapirishlik boshqa narsa hammaga bu ilmli odam bo'ladimi ilmsiz odam bo'ladimi ilmsiz odam bo'lsa batariqa allo kimgadir bo'lsa ilmli bo'lsa batariqa allo chunki kibrini qo'zg'ab yuborasiz osmondan gapirib hech narsa qilmabsan sen deb unqa hech narsa qilmagan qilib ko'rsatib odamni kibrini qo'z'ayorsiz gapingizni olmaydi keyin sizni maqsadingiz nima o'zingizni ko'rsatib qo'yishmi gapingizni oldirishmi agar maqsadingiz gapingizni oldirish bo'lsa bitta odamga mana shunaqa muomala bilan qiling ya'ni odamga xatosini aytishda uslubni ahamiyati bor deyapman shunga o'xshagan bitta narsa qarang mana bugungi kunda borishyaptida qamoqda o'tirgan odamga mana bitta mullani yetaklab olib borishadi qarang uni qamoqda turib u bilan bahs qilyapti qarang qamoqda turib u bilan bahs qilyapti keyin fikrimdan qaytdim desa olib chiqib ketar ekan fikrimdan qaytdim demasa tashlab ketar ekan qamoqqa endi shuni yaxshilikni o'ylayapti qarang nima bo'lganda ham chiqaryapmizku deyapti senga aytaylik bundanda yaxshiroq ish bor bundanda yaxshiroq ish sizlar davlatmisizlar davlatsan to'g'rimi o'zingni fuqarolaringni qo'l ostingga olganingga ishonching komil kuching yetishiga ishonching komil bitta odamni sen haqiqatda fikridan qaytarish uchun uni qo'l oyog'ini bog'lab turib fikridan qaytar olmaysan sen haqiqatda seni oliyjanobligingni u ko'rishi uchun seni gapingga kirishi uchun va sen olib kelgan mullani saroy mulla demaslik uchun shu vahobiy deb qamagan odamingmi hizbiy deb qamagan odamingmi chiqardi shu odamni uy qamog'iga qo'yib qo'y borsin kallasini joyiga qo'yib xotin bola chaqasi bilan bir oy yashasin ikki oy yashasin bir toza havoda nafas olsin bunday bir hurriyat hissini his qilsin qo'l oyog'i bog'liqlik bir qullik hissini emas uyiga borib odamga o'xshab ibodatini qila olsin keyin bitta mullani jo'nat uyiga uni mulla borsinda uyga endi taqsin o'tiring meniga desa mana ko'rdingizmi hech kim sizni o'ldirgani yo'q hech kim sizni so'kkani yo'q mana sizni chiqardik qamoqdan uy qamog'iga qo'yib qo'yibmiz sizga ya'ni ishonilmaganligi uchun buni to'g'ri tushuning biz sizga yaxshilikni istayapmiz desinda tushuntirsin o'sha vahobiyga hizbiga qani qaytmaydimi qaytadi uni battar o'rligini qo'zg'atib uni o'chakishtirib qamoqqa olib kirib olib qo'l oyog'ini bog'lab bitta mullani olib kirib unga qaytar qaytarman degan a sen bu ishing bilan olib kirgan mullangni saroy mullasi degan hisni berib qo'yasan unga bu bir ikkinchisidan qanaqa qilib odam qo'l oyog'i bog'langan turda bog'langan holda seni fikringni qabul qiladi qanaqa qilib yoqadimi o'zi sen uni qo'l oyog'ini bog'lab o'tiribsan endi uni fikriga ham xo'jayinlik qilmoqchisan yoqadimi yoqmaydi odamga bor yo'qol deydi o'tiraveraman qamoqda deydi ko'ryapsizmi maqsadlari odamlarni agar ana shunaqangi rostdan fikrini to'g'irlash isloh qilish bo'lsa davlat davlatkisan qo'rqmaysanku nima qila oladi bitta odamni olib chiqib qo'yib qo'y biroa portlatibmi bilasanku hech qayerda portlatib yubormaydi nima qila oladi qochib keta oladimi pasportini olib qo'y qochib ketishidan qo'rqsang uy qamog'iga tiqib qo'y chiqmasin tashqariga chiqsang qamayman degan yarim oy bir oydan keyin borganda keyin gaplashish bilan joyiga qo'yganda keyin qani isloh bo'lmaydimi jo'natgin ulamolarni jo'nat mullalarni jo'natuni oldiga tuzaladi har qanaqangisi ham tuzaladi to'g'ri yo'lga qaytadi mana haqiqiy isloh ana shunaqa bo'ladi rasululloh mana shunaqa qildilar xullas maqsadimiz mana rasulullohni sunnatlari bu narsa nima qilyaptilar qo'y deyaptilarda erkini o'ziga beryaptilar uni haligi ish qilayotgan paytida isloh qilib bo'lmaydi deyaptilar mana deyaptilarb qilayotgan paytda bavul qilib bo'ldi kallasini joyiga qo'ydi endi borib bunday tushuntiryaptilar ota onam fido bo'lsin deorpti hozir tushunmaysizda e, shu davlatdagi odamlarga ey ana shunday qangi qilgin haqiqiy vatanparvar seni ana shu vataningga xizmat qiladigan odamlar chiqadi haqiqiy mana hozir sen aytayotgan ana shu o'zini yo'lidan qaytmaydigan ashaddiy ekstremist degan odamlaring ashaddiy seni vataningga xizmat qiladigan odam bo'lib ketadi shunday qilgin ko'rasan natijani shunaqangi oliyjanobligingni ko'rsin ashaddiy ekstremist ashaddiy vatanparvar bo'lib ketadi bir odam dinini erkinligini ko'rsa ibodat qila o'zini o'ziniu erkin odamligini o'zi his qilsa nima kerak unga yana boshqa shuda odam o'zi dunyoda yashashdan maqsadi to'g'rimi u odam nimani istaydi keyin nima qiladi seni vataningni portlatadim nima qiladi keyin ibodatini qilyapti xotirjamlik qilib voqelikka qarab bilganini qilib yuraveradi keyin keyingi hadis besh yuz o'ttizinchi hadis

hey hoy deb qoldi rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'yinglar dedilar so'ngra bir paqir suvni chaqirdilar va unga quyib yubordilar shu bilan tuzaldi mana shu joyda ham qarang o'shani o'ziga bor bir paqir suv olib kel bor bavlingni tozala endi demaganlar boshqalarga aytyaptilar boringlar bir paqir suv olib kelinglar uni bavliga quyib yuboringlar endi odamlarni isloh qilish ana shunaqa bo'ladi qiyin bir odamni qilgan rasvosini siz tozalab yurishingiz kerak bo'ladi jamiyatni isloh qilaman degan odamni vazifasi ana shunaqa odamlar rasvo qilib yuradi siz tozalab yurasiz orqasidan bu haligi g'urobolar sifatiodamlar buzgani tuzib yuradi xoh bir moddiy bo'lsin mana buzgani xoh bir ma'naviy bo'lsin mana isloh qiluvchilar haqiqiy isloh qiluvchi bo'lsa maqsadi mana shunaqa tuzuvchi bo'lishligi kerak shu yerda to'xtaymiz keyingi bob yetmish to'qqizinchi bob yer bir birini tozalashligi haqida ekan buni keyingi darsda davom ettiramiz allohu alam